Assalomu alaykum azizlarim. Omonmisiz? Qalay? Bugungi kuningiz yaxshi o'tdimi? Odatimizga ko'ra kech tushgach taqdirlarning yangi sonini e'tiboringizga havola etishga albatta hozirlik ko'ramiz. Har safar u yoki bu voqeani namoyish etar ekanmiz, tomoshabinlar qanday qabul qilishar ekan deb albatta o'ylaymiz. Umid qilamiz ki, namoyish etayotganlarimiz albatta sizga manzur bo'lmoqda. Voy, mashinasi yaxshi ekan-a? Shunga kirsam-ku. Voy! Ha? Voy, o'rtashini ko'rsam, shunaqangi baxtliman, ura! Voy, nima bo'ldi, gapir? Keyingi oyda, 3 oyga o'qishga Koreyaga ketyapman. Zo'r-u? Shunaqa xursandman. Ishon, o'zim ham hayronman qana qilib imtihondan o'tganimga. Endi o'zim xohlagan, o'zim orzu qilgan mamlakatda 3 oy yashab kelaman. Tasavvur qilyapsanmi? Tabriklayman, senga havasim kelyapti. Rahmat. Ichimga sig'mi ketyapman. Qara, ota-onang senga ruxsat beradimi? Ha. O'qigin, dunyo ko'rgin, senga ishonamiz, qayoqqa bo'lsa ruxsat beramiz deyshgan. A Umarchi? Ular ham xursand bo'lsalar kerak. Imtihon topshirganimda rosa omad tilagandilar. Oxir orzunga yetibsan-da. Shunaqa. Senga havasim kelyapti. Qani edi men ham chetga ketsam. Voy, borasan o'rtoq. O'zi sen yaxshi o'qiysan, bilmayman nimaga imtihon topshirishga qo'rqding. Hali imkoniyatlaring ko'p. Balki birga ketarmiz keyingi safar. Voy, bugun uxlamasam kerak. Hech kimga aytganim yo'q hali. Senga aytdim birinchi. Voy, o'rta. Bo'pti malika. Men uydagilardan ham suyunchoqli gaplashamiz, bo'ptimi? Men ham topshirsam bo'lar ekan. Balki omadim kelarmidi. Irodan ota-onasini puli ko'pdi. Shuning uchun unga ketish muammo emas. Kelganidan keyin to'yi bo'ladi. Yaxshi ko'rgan yigitiga turmushga chiqadi. Eh, balki men ham o'ziga to'q oilaning qizi bo'lganimda. Malika, bugun darsing nechida tugaydi? 1da. Voy, yaxshi ekan unda. Unda bo'lmasa peshinda bozorga borib, bozorga kirgizib turasan, xo'pmi? Men boshqa kunni haftalariga 2 kuniga ish olgandim. Shunga sen bozorga borib savdo qilib tursang yaxshi bo'lardi. Oyi, bu nima deganingiz? Men bozorga chiqmayman. Kursdoshlarim ko'rsa nima deyshadi? Iye, nima deganing? Ko'rsa ko'rishaversin. O'sha o'qiyotgan bolalar hamchi, kursdoshlaring ham o'qishdan keyin u bu narsa bilan shug'ullanyapti. Menga qara. Uyini pulini to'lashga ham qiynalayapmiz. Kontraktinga ham pul to'lashga qiynalayapmiz. Shuning uchun oying ikkinchi ishni topdi. Unga ham borish kerak. Qaysi bir ishni qiladi oyinga? Sen ham yordam qilishing kerak, jon bola. Tushundingmi? Shu kontraktda o'qiyotganimni yuzimga solmanglar. Doim yuzimga solasizlar. Yo, jon qizim, hech kim seni yuzingga solayotgani yo'q. Maslahatlashyapmiz, xolos. Bir-birimizga yordam berishimiz kerak-ku. Bozorga chiqmayman-da. Xo'p, xo'p. Mayli bo'lmasa, qizim. Lekin bir kun bozorga chiqmasak, zararga kirib ketamiz. Ha, u mevalar aynib qoladi-ku, jon bolam. To'g'ri tushunginda. Ha, bo'pti onasi. Ish ko'p bo'lsa, bu gal uzum chiqib turarman mayli. Mayli bir kun ko'chaga chiqmasam chiqmasman, o'zim bozordan xabar olarman, bo'pti. Bo'pti qizim. Sen o'qishingga boraver. Bir amallaymiz. Choyini ham ichmadi. Voy. Kundan kunga zahar bo'lib ketyapti-ya bu qiz. Juda erkalanyapti-da. Mayli, o'zimiz eplaymiz, onasi ol. Nima ham qilamiz? Dadayam juda xursand bo'ldilar. Qizim Koreyaga o'qishga ketar ekan deb hammaga maqtandilar. Voy, oyijon, sizlarga rahmat. Har doim o'qiyman desam, yana nimadir qilaman desam, doim sharoit yaratib berasizlar, boringizga shukr onajon. O'zimni qizim, hali dadang safardan kelsinlar, oilaviy nishonlaymiz. Bo'ladi. Aytgancha,
Umar'ga aittin mi? Aittim, xursand bo'ldilar. Ay, uyalışın. Yaxshi yigit, juda ham aqlli, o'qimishli. Ota-onasi ham ziyoli insonlar ekan. Ilohim, oxirgacha baxtinga ko'z tegmasin qizim. Tikingiz kelsin ajon. O'zimmi qizim? Alo. Assalomu alaykum, Mirzod opa. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Rahmat, o'zing yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. O'qib yuraman. Menga qara, bugun senga ish bor. O'qishdan chiqqaningdan keyin telefon qilaman senga. Aytgan joyimga kelasan, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Xo'p. Rahmat. Vay, bugün ustoz yomon qiynadilar ya. Ha, qiynalib ketdim men aka. Lekin rosa qiziq mavzu o'tildi bugun. To'g'ri. Shunaqa ko'proq mana shunaqa darsda o'tib tursak bo'lar ekan. Qiziqarli bo'ldi, qiyin bo'lsa ham. To'g'ri. Malika, qayerqadir shoshayapsanmi? Ha, ishim bor edi. O'zi ishim bor deb darsdan keyin shoshib ketadigan odat chiqarib olding. Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Ishim bor edi. Menga aytmaysan. Nima desam ekan? Aytaman, faqat natijasi bo'lsin keyin. Tushunarli. Muhimi omadingni bersin. Rahmat. Mayli, bo'pti. Bo'pti, mayli. Malika. Ha? Ehtiyot bo'lgin. Xo'p. Assalomu alaykum. Uzr, kech qoldim. Avtobus kutib qoldim. Keyingi safar avtobusni ham kechikishini inobatga olsang yaxshi bo'lardi. Mijozlarimiz nozik. Bir marta ko'ngillari qolsa, keyin biz bilan ish qilmaydi. Taksida kelsam bo'lar ekan. Moshis. Oshirdim. Ishonchimni qozondingiz. Rahmat. Doim oldindan berasiz, opa. Ikki marta ko'rishib nima qilamiz? Qayerga nimani borish kerak? Bu safar sen bormaysan. Bu safar sendan olib ketishadi. Orqadagi bekatdan pastga, 4ta bekat pastga tushgandagi bekatda kutib turasan. Bir yigit seni yoningga kelib, mana buni olib ketadi. Ichida nima bor? Ko'ylak? Nimadir, yana nimadir bordi. Dori bor. Dori? Ha, dori. Nega hayron qolyapsan? Bu yerda bor, lekin ular hozirgi kunda topa olmaydigan, u yerda kamyob va qimmat bo'lgan dorini tanish bilish qilib topib, jarimga berib yubordim. Dugonamni o'g'lab ketadi sendan. Xavotir olma. Taksidan berib yuborishim mumkin edi. Lekin senga ish bo'lsin dedim-da. Xavotir olma, bu qandli diabetda ichiladigan, shifokorning retsepti bilan yozilgan dori. Tushunarlimi? Qop. Ha. Darvoqa. Yo'lda yana sumkani ochib yurmagin. Agar bir narsani sezib qolsam, meni yomon tomonimni ham ko'rishingga to'g'ri keladi. Ochmayman, opa. Gapingizga qilmayman, ko'p bilasiz-ku. Baraka. Xo'p, rahmat. Yaxshi qiz, soatingiz nechi bo'ldi? Soatim yo'q. Menga soat kerak emas. Siz Gulzoda pul yubordilarmi? Ha. Shunaqa. Mana bu sumka menga. Men
dugonalarining o'g'li bo'laman. Voy, uzr tanimanmi? Ichida dori ham bor ekan. Ha, yo'q-e. Mana bu sizga. Xolis xizmatingiz uchun. Oling, olib qo'yavering, mana ikkita var. Rahmat. Sağ ol. Malika? Malika? Kızım. Mana bu 100 minga maydayim bormi? Qo'shnimdan qarz olgandim, shunga berib qo'yay dedim. Hozoyi. Mana. Voy. Nima, stipendiya tushdimi? Yo'q, ishxonamdan avans berishdi. Voy. Ishga kirdingmi? Ha, ishga kirdim. Voy, qayerga ishga kirding? Bitta kiyim do'koniga. Onlayn do'kon ekan. Dostavkada ishlayapman. Buyurtma bo'lganda aytishadi o'zlari. Ha, onun için maşine kerak bo'lmaydi mı? Yo, avtobusda ham borsa bo'lar ekan. Avtobusda boryapman. Ish qilib o'qishlaring qolib ketmayaptimi? Yo, yo, hammasi joyida. Bu yili bitiruvchi kursman. Xarajatlarim juda ham ko'p. Mayli. Ish qilib qiynalmasang bo'ldi-da. Dadang ham harakat qilib yotibdi. Kecha ham kechgacha kira qilgan. Ondan keyin yana bozorga chiqib menga ham yordam beryaptilar. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Sen o'zing amallab tursang qizim, bu yoqdagi ijara pulidan ham orttirib, to uy olishga osgina pul yiqqan bo'lardik. Uning ustiga bu hafta ukalaringni ham borib ko'rib kelishim kerak. Qolaversa Mardonning oyog'idagi yirtilib ketibdi. Unga ham bitta yangi olib berishim kerak. Ukalarimni Toshkentga olib kelsiz bo'lardi. Ammam uyida ezilib ketgandir. O'quv yili tugashi bilan olib kelamiz, xudo xolisi. Sen ham o'qishni bitirasan, ishga tushasan. Bizga ancha yengillik bo'ladi, bolam. Men o'qishim rosa sizlarga yuk bo'ldi, oyi. Voy qizim. Men unaqa demoqchi emas edim. Voy bolam, darrov xafa bo'lasan-a? Nima qilma qizim? Qizim, seni bilaman yaxshi. Yana bir yil yaxshilab tayyorlan, keyingi yilga grantga kirib olasan, bolam. Nimaga yana bir yil qiynalib o'qishim kerak? Hamma kontraktga kirgan sinfdoshlarim, men ham o'qiyman. Jon qizim, nimalar deyapsan? Axir qiynalib qolyapmiz, ko'rib turibsan-ku o'zing ahvolimizni, sharoitimizni ko'rib turibsan. Mana shu uyni ijara pulini ham 2 oydan beri to'la olmayapmiz. To'lamasanglar chiqib ketinglar deyapti, bo'shatinglar deyapti. Jon qizim, tushungin. Qiynalsangiz, nimaga amakimga uyga tashab keldingiz? Ha, jon qizim, Toshkentda ish chiqib qolgani uchun kelib ishladim. Hozir sharoitimiz shunaqada endi. Malika, jon qizim. Seni o'qimaysan deyapkanimiz yo'q. Ha, bir yil tayyorlan deyapmiz. Sabr qilib turgin bolam. Keyingi yilga albatta kirib o'qiysan. Hozir qarz oladigan odamni o'zi yo'q. Kredit olsa bo'lar ekan. Nimalar deyapsan? Nimaga tushunmayapsan? Tushunmayman. Hamma bolasini o'qitadi. Nimaga sizlar o'qita olmaysizlar? Nimaga pulingizlar yetmaydi? Agar bu yil o'qimasam, umuman topshirmayman o'qishga. Voy, Malika. Buni qaramaysan meni, nega tushunmaydi ya? Hisobchiganini qarang. Menga qara. Kontrakti necha pul deding? 10 million. 10 million? Ayvoy. Ukam bechoraga kuch-quvvat bersin. Voy sho'rlik. Topgani shu kontrakting bilan ijara puliga ketarkanda a. Oyinga ham hayronman.
Ağzım bilen kelişim, uşette üyde yaşam oturgende, şunca gap söz yok idi. Ülke gidemde top kendine birini kıkmıydı bu anayın. Sen hem de baklardın kontrakta okup. Dedeyni battar kıynam. Hey, bana karan. Oyun işle yaptım ozu. Ya uyda oturup ülke gidemde top kendine ye oturup değil mi? Lomba lomba. Oyum bozor geç kıyaptılar. Meyve satı yaptılar. Vay. Bazarga çıkıp da beni hem koyurkilerdi. Hafa bulmayı yok. Ona yine kolu da bereke yok. Şunun için hem ülke genemde top kendi bir iki bulmaydı. Eğer onu oranında başka yol bulgen de hemenler sana joy joyge koygen bulardı. Yok mu? O yiyin. Tecasını bilmeydi. Ben kararım değil. Der o yapayım ya hafa bulmayı. Leyla'nın bir iki de köylüğe var, küçük yiyip koyan. Şunu seni bir var ama. Ha? Yok, şartmaz. Buranın kimini kimiyim. Oy, oy. Tövbe. Kime sen, kime? Zor emez ben. Gede arazilerse turvası geziyor. Ona yine uzsan ha? Kızım, bizden hafa bulmayın. Hamanı boşu da şuna kızın oğlu buladı bulam. O da oge şükür. Bana hamamız sağ salamatmız. Nasıl bulsa, hali öz uylarımız buladı. Kaçan ayı, kaçan. Koç bir uçtan çarçadım. Nukul uyu uzgertiramız. Kustoşlarımla uyalayamam ayı. Ne adam yokşap kiyinemem. Ne uyumge taklif kılalıyma. Siz beni kustoşlarımı görmeyensiz de ayı. Bilmiyisiz. Bana pulim barak ki. Senim kiyin. Çırayla kiyimle adam alıp kiyin. Endi şuna kıklamam. Endi fakat uzun oylayma. Bugün işin yok mu? Yok. Kütüphane gibi var değil mi? Mayla, hap. Kareye keçide alınıp buram işlerim kub. Rasa çarçap gittim. Bu yolda toy tayargarlıkları. Buram kum köylü telaş gibi var değil mi? Bara sana. Hı, Mayla. Boz barams. Ozici, megedir ahir gibi payet uzgarıp koyansan. Madirden hafamsa. Yok, ne mi yapıp olama, kafamız mı? Başka çöpüp koyan sende? Ano, işlerim kopayıp etken de, şunge bası geri. Uşan da imtihan tapışırsın, bulardı da orta. Birgi keterdi, okup gelerdi, masak. Aylanıp gelerdi. Babı kıramazdım. Ay, ne mi ona kıtıysan? Kıralardın. Vay, hazır, dur, dur. Alo, assalamu alaikum. Aha, xoz borishim kerak. Bo'ldi. Yarim soat yetib boraman. Xo'p. O'rta, keyin safar boraylik. Xo'p, men hozir shoshilinch ishim chiqib qoldi. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Ishim chiqib qoldi. Mayli, bo'ldi. Ertaga borarmiz. Bo'pti. Bo'pti. Nimani yashiryapti? Ishlayapman deyapti. Lekin nima ish qilishni ham aytmayapti. Hayronman. Axir dugona bo'lsak. Hammayli. Iye dada? Ya qizim. Buyur, nima qilyapsiz? Assalomu alaykum. Yaxshi, va alaykum assalom. Men bu atrofda bitta nimam mijozim tushib qoldi. Bir varaka seni ham uyga olib ketay dedim da. Rahmat. Yaxshimi? O'qishlaring yaxshimi? Ha, yaxshi, rahmat. Qiynalmayapsan? Yo'q, bo'ladi. O'tira qol. Ha. Ha, bugun ishing yo'qmidi? Yo'q, bugun buyurtmalarim yo'q edi. Uyga boray degandim. Ha, juda yaxshi bo'pti.
O'zing uyga borgandan keyinchi yaxshilab ochdamlab berasan. Oying ham bozordan charchab keladi, birga ovqatlanamiz, xo'pmi? Xo'p. Juda yaxshi bo'ldi-da. Sen olganim. Assalomu alaykum amaki. Va alaykum assalom. Qayerga ekan? Yunusobod 9. Mayli, mayli. 10 ming bo'ladimi? Bo'ladi. Yo'limiz ekan, o'tiring. Xo'p. Voy, Malika. Yaxshimisan? Ha, yaxshi. Yaxshimisan? Ha, shu desang bugun shoferimiz ish chiqib qolgan ekan. Shunga mashina to'xtatishga majbur bo'ldim. Yesla tanishmisizlar? Ha, biz Malika bilan birga o'qiymiz. Ha, Qo'shtoshmi? O'qishlar qiyin bo'lmayaptimi? Bu yil xudo xolisa bitirasizlar, ha? Yaxshi, chidasa bo'ladi. Bir pasta tugatayapsizlar. Yaxshi. Malika, tanishmisizlar? Ayo, anaqa. Ha, Malika meni to'ng'ich farzandim. O'qishga kirganida qanaqa qilib o'qitarkanman deb rosa cho'chigandim. Mana 4 yil ham o'tib ketdi. Yana o'qiyman desa, xudo xolisa o'qitaman. Ha. Meni dadam ham xuddi shunaqa deyaptilar. Agar yana o'qishni xohlasang, o'qitaman dedilar. Ha. Ha. Malika, dadangga o'xshar ekansan. Malika? Oyi. Qale. Yarashib chiroyli. Voy, qandoq chiroyli ko'ylak. Ranglari ham yarashibdi. Go'zal qizim bo'lib ketibsan, qara. Qandoq chiroyli. Yarashibdi qizim. Buyursin. Buyursin. Rahmat. Qizim, shunday chiroyli ko'ylakni qayerdan olding? İşleyotgan do'konimda 50% skidka ketayotgan ekan. O'shanda oldim. Ha. Chidam chiroyli. Qizim. Nima? Puling bormi? Nimaga? Uyni ijara puliga ozgina yetmasdan turgandi. Ozgina agar bo'lsa, qo'shib berib-yuborsak yaxshi bo'larmidi, deymanda. Oye, men uyni to'lov uchun ishlayotganim yo'q-ku. Aytdim-ku, o'zimi xarajatlarim ko'p deb. Bu oy ukayning xarajatlari ko'payib ketdi-da. Shunga ijara puliga ozgina yetmay qoldi. Uf, shuning uchun ham umuman ishlagim kelmaydi. Qo'limga pul tushguncha so'raysizlar-ya? Qancha kerak? Mana oyi. Boshqa so'ramay. Mayli qizim, kerak emas. Bu sortdagi sherigimdan olarman. Uf, oyi, men oling endi. Qachon endi o'zimizdan uyimiz bo'lar ekan? Endi yangi kun yog'unimcha kayfiyatimni bir tin qildingiz. Uncha ham pulni yaxshi ko'rmasak. Pulimiz yo'q bo'lgani uchun oyi. Och qolayotganing yo'q-ku, bolam? Oyi, men ham dugonalarimga o'xshab chiroyli kiyinish xohlayman. Ularga o'xshab uyda yoki restoranlarda tug'ilgan kunni nishonlash xohlayman, oyi. Siz qayerdan ham tushunardingiz?
چرالی کن نمیگی من کیم نرم گیده یبسن نمیگی امان بردلی یه نسان کیم نرم برب دلدی هیچ قیس کیم نرم سنگی برمیم تگیم اگن چون دیم من بوله خواهم از من کیم نرم اگر یه نبرمده کیم نرم گی تکین کورسن منده برمیم از سنگی کیم نرم من های Uruğunu tanımayan urten teyler, nima bo'ldi? Nimani talashi yapsan? Otayni molini talashi yapsanmi? Nima yana kiyimlarim berdi zoyi? Voy, menga qara. Ha, senga kichkina kelib qolgan-ku hamma kiyimlaring. Nima qilasan, beraver. Nima qipti kichkina bo'lsa? Menga kichkina bo'lsa ham, bu ham kiyimdi. Menga qara, Lola. Kiyimlaringni malikaga ber. Jahlimni chiqarmagin. Bermayman, oyi. Berasan. Amma, bermayman. Amma bo'ldi, kerak emas menga. Kiyimimni Otan yoksa kaysar bu meyvel. Gördün mü? Arazlap gitti. Uzun ki yol tutup giymiysen. Yol tutup etti bir de dümeler giyimlerin. E bari bilgen iğne kal. Zaten ya tort meyvel. Fakat mehnatni bilaman. Sizlarni boqishni bilaman. Sizlar qiynalib qolmanglar deyman. Otang ham shu, men ham shu. Shu pulini olmasdim. Majburligim uchun olyapman, bolam. Majburligim uchun. Bo'lmasa yuzingga otardim. Lekin majburman. Majbur. Vaqti kelib tushunib qolarsan. Endi meni hech kim kamsita olmaydi. Lola ham. Endi har doim qo'limda pulim bo'ladi. O'zim yangi kiyimlarni olib kiyib yuraman. Assalomu alaykum. Gulzot opa sizmisiz? Malika. Bugun darsdan keyin doimgi joyga kelgin. Xo'p, boraman. Ish bormi? 2:30 da ko'rishamiz. Faqat kechikma. Xo'p. Tinchlik mi? Valaykum assalom. Tinchlik. Menga qara. Meni ortiqcha vaqtim yo'q, shoshayapman. Mana buni ol. Hech kimga ko'rsatma, sumkangga sol. Qanday qilasan o'zing bilasan, bu mol Koreyaga yetib borish kerak. Ma'lumotlar bilan senga Jasur degan bola o'zi chiqib tushuntiradi, yo'l yo'rig'ini ko'rsatadi. Eshitinga, faqat buni hech kim bilishi kerak emas. O'zi bu nima narsa? Qimmat narsa. Juda qimmat narsa. Seni ham qo'ling ancha kelishib qoldi. Uchar. Endi o'zingni uchirma qilish payti keldi.
Jasurga men aytadigan bo'lsang, o'zi senga yo'l yo'rig'ini yaxshilab tushuntirib qo'yadi. Faqat bu narsani Jasurdan boshqa hech kim bilish kerak emas. Bu senga ham, menga ham kerak bo'lgan ma'lumot. Tushunarli? Agar molni o'z vaqtida yetkazsang, sen esa buni uddalaysan. Qo'lingga 3000 dollar naqd sanab berishadi. Rostami? Albatta. Axir men senga aytganman-ku. Sen boy qilaman deb. Faqat aytganimni qilsang bo'lgani. Ha, bo'ladi. Mana bunga va og'zingga mahkam bo'l. Ha, bo'ladi. Mayli, sog' bo'ling. Nima bo'lishi mumkin? Qimmat narsa dedi. Taqinchoqmikin? Balki u yerda topilmaydigan biror doridir. Ros so'ragan ekanda. Jasuraga chegaradan o'tkazib qo'yaman dedimi? Uydagilarga nima deyman? Undan ko'ra Iroshga bersamchi? Koreyaga ketyapti-ku. Olib ketarmikin? Olib ketadigan qilib gaplashishim kerak. Axir birdaniga 3000 dollar to'lashar ekan. Namchi kech qolding, seni kutib narsalarimni ham yig'ishtirolmay o'tirdim. Ishlarim ko'payib ketdi, ushlanib qoldim. Ay, yur, ichkariga kiraylik narsalarni. Yo'q, yo'q, yo'q. Soqat ketdi, buncha sovuq. Ay, yaxshi bo'ldi kelganing. Uydagilaring yo'qmi? Yo'q, dadam bilan oyim ishga ketgan, ukam bilan singlim maktabga ketishgan. Hali birorta ovqat qilib qo'yishim kerak. Nima qilarmiz? Hozir bir pasta yig'ib tashaymiz, o'zimiz yig'ishtirib chiroyli qilib. Bo'ldi. Ha, nimadir berib yuboraman deganmiding? Ha, ha. Olib keldim. Koreyada tanishing bor? Hech shu gapirmaysan, aytmaysan-da, shu oxirgi paytlar o'zi sirli bo'lib ketyapsiz-da. Kimdir sevib qoldingizmi deyman. Senga hammasini aytishim kerak. Xo'sh. Bilasanmi? 2 oy avval internetda to'xtachi, to'xtachi. O'tirib ol. Gapir. Bir yigit bilan tanishdim. Ha, endi tushundim. Nimaga darsdan keyin qayerlargadir shoshib ketishingiz? Kim u, qanaqa bola? Koreyada o'qiydi. Tug'ilgan kuni shunga sovg'a yubormoqchi edim. Muncha zo'r? Nima olding? Bu sir. Bo'pti, hech bo'lmasa rasmini ko'rsat, bormi rasmi? Yo'q, uyalaman. Mandan ham uyalasan. O'rtoqchiligimiz shu yoqacha ekan-da. Ko'rsat. Yo'q, keyin ko'rsataman, xo'p. Uyalmay qoling. Nima olding? Faqat buni kiyimlarning orasiga solasan. Nima bor ichida? Sinadigan narsa bor-da. Voy-voy, 88 qavat o'raganmisan? Ehtiyot qilgin. Hop, mana kiyimim orasiga solib. Ustidan qo'yamiz. Yumshoq narsalar orasiga soldim. Bo'ldi. Xotiraman. Sevib qopsiz-da. Voy, voy, voy. Uni nomeri nima, qanaqadir kontakt ber. Hatto unga berib qo'yganman. Ha, ustaf faladim. Qo'sa telefon qiladi. Sen shaharni bilmaysan-ku. Ha, mayli.
O'z telefon qiladim. Mayli, kechi. Xavotiraman. Kuning to'q bo'lsin. Ko'z qorachig'imni asrab, egasiga yetkazaman. Qara, qizim, o'zingni ehtiyot qilgin, xo'pmi? Xo'p, ajon. Begona odamlar bilan gaplashmagin. Tushundingmi? Borganingda bizga qo'ng'iroq qilgin. Biz xavotir olamiz. Xavotiraman, ajon. Xo'pmi? Voy, o'rtoq. Keldingmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xudo qo'sh kun ko'rdim. Xavotiraman, omonatingni esonoma egasiga yetkazaman. Ishonmaysanmi? Tezroq borgin, kechikmagin, nima dadasi? Bo'pti qizim. Safaring bexatar bo'lsin. Xo'p, dadam. Esonoma yetib olgin. Xo'p. Qo'ng'iroq qilsa esingdan chiqmasin, xo'p, ajon. Yur, tashab qo'yaman uyinga. Yo, shartmas. O'zim yetib olaman. Aldingmi? Mayli. Mayli. Yaxshi yetib oling. Xo'p. Mayli, xo'p. Yuringlar. Alo? Alo, Malika. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Bormisiz? Bir haftadan beri sizni topolmayapman. Nima gap? Telefoningizni ko'tarmaysiz. Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Hozirgina do'konimni Koreyaga jo'natib yubordim. Ana narsani berib yubordim. Nima? Qanaqasiga berib yuborasan? Xotirami, yaxshilab o'rab oldik. Yaxshilab o'radinglar? Ahmoq qiz. Jasur tushuntiradi deb aytgandim-u senga. Jasur aka qanaqada chegaradan o'tamiz degandilar. Qo'ng'irog'imni kutgan degandilar, lekin qilmadilar. Ha, o'zingiz katta pul beradi degandingiz-ku. Dugoningni to'xtatishni iloji bormi? Yo'q. Uchib ketdi. Nega unaqa deyapsiz? Nimaga o'z boshimchalik qilding? Rasvo bo'ldi hammasi. Menga qara. Hozir senga bitta manzil tashiman. O'sha yoqqa borib, 2 hafta yashirinib turasan, eshitdingmi? Uyingdagilarga ish bilan jo'natishdi deb aytasan. Nima, nimaga? Nimaga unaqa deyapsiz? Gulzot opa. Alo. Uf. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qizingiz aeroportdan o'tayotgan vaqtda yuklarni ichidan giyohvand moddasi topildi. Dada, Malika o'rtog'im bordi-ku. Koreyada yigitim bor, o'shanga sovg'a beraman deb beraverganda ichida nima borligini bilganim yo'q. Qizingiz aytayotgan o'sha Malikaning telefon raqami o'chiq ekan. Oxirgi marta qayerda gaplashganini aloqa kompaniyasi orqali bilib oldik. Aeroportda gaplashib, keyin sim kartani chiqarib tashlagan ekan. Dada, aybim yo'q. Ichida nima borligini bilganim yo'q. Aybim yo'q. Qiz aytgan odamlarni o'rganamiz. Lekin hozircha qizingizni hibsga olishga majburmiz. Yo'q, dadasi. Unaqa qilmanglar. Qizimda aybi yo'q. Axir yaqinda to'y, ertaga xudolar eshitadi, nima bo'ladi, dadasi? Bo'ldi, onasi o'zingni bos. Menga qarang. Meni qizim unaqa emas. Shunchaki buni bo'shligidan foydalanishgan. Tushuning. Hammasini tushunaman, lekin qonundan chetlasha olmaymiz. Olib keting. Bo'ldi, xo'p, hozir. Voy qizim. Alo. Assalomu alaykum. Alo. Alo. Xuda, yaxshimisiz? Shukr, o'tiribmiz mana. Anglashilmovchilik bo'lgan, qo'lga tushgan bizni kelinmas deb. Xuda, qizim juda ishonuvchan qiz. U dugonasiga ishondi. O'zi unaqa qizmas-u. Xuda, uni aldashdi. U qizim
Yerden kokten yok iken yobup koptu kızım. Siz ne düşünemem? Lekin dedemizin katlık cahilleri çıkan. Kelini narkotik satarken degen gap kerekmez de yaptılar. Vay kudacan, ne geç olmayısınız? O kızımı aldaştı, kızım unuka kızmaz. Bilasın o kudacan. Şimdi menden hafa bulmayın. Erim bilen yana gaplaşamam. Lekin toyunu tuhtatsak gerek. Oy, onu kakamayın. Can kuda, onu kakamayın. İltimos, kızımda aybi yok kuda can. Bopta. Boğman yıkara. Ne giyelmesin? Yalın mı? Bilgenli kısım. Hala kızımda ayıpsızlığı ispatlansa, ozu uyalı kola da. Ülahım etkeniz kesin dedesi. Şu dügonasını yer yutsun. Kızımı şahı ol geçirgen için. Oldu. Kargamasından ondan göre kızın dua kıyken. İşler yürüp gitsin. Dedesi, derge uçak telefon kılayım. Kızım kandaya oturgeni ki uzakladı. Doktor hazır kılaman. Keyifler oboleyim. Oldu. Oldu. Hopsuz kıla verme hazır kılaman. Oldu. Sıkılma. Kaysın. İşlerimiz çok kaysı günahlarımız. Yanımda tike 100 000 kaldı. Gülzatepa'dan haber yok. Ödügeler ki 2 haftaki vilayetteki filialge ketemem de gendim. Enin makilsem ekene. Utken günü ayımge kumur aklı gendimde seni İrodan otanası sorup gelişti de gendiler. Nege gelişken ekene? Yok ki Koreya'daki adam yurtmanı almaptım ekene? Ey. Ne bo'lsa bo'lar, uyga qaytaman. Malika, sen nima bunaqa qilding? Shu kuni aeroportda chimadanim tekshirishganda qanaqadir tushunmovchilik bo'ldi deb o'ylagandim. Sen bergan paketni ochishdi. Ichidan narkotik chiqdi. Dadamni chaqirishdi. Meniki emas desam ham ishonmay olib ketishdi. Sen bo'lsa yo'qolib qolding. Kechir meni. Ben bilmegendim, doğrusu. İçi de doğru borligini ben bilmegendim. Seni kuzetkeç... ...bana kışlakı yuvarıştı. Bekinip duruşke. Meulege, bilmesinden koşulup koygenme. Sizge oşa iş bergen ayol, Gülzadak Barova ve onun şerikleri kıbıske alındı. Bunlar şüphe etkeçe, Giyohan modaları savdası bulan şugullengen eken. Ben doğrusu, bilmegendim. Beni geçir. Seni hiç kaçan geçirmeyim ben. Nahak hıbızda 15 gün oturganım uçunam geçirmeyim ben. Ben doğrusu, bilmegendim. Senge okşap kopul topmakçıydım. Azat kılışıyı sezardım. Lekin mutçalike barasandı bu oylamagendim. Marakem yakşıyam, çünadigen odam. Kuraştılar. Doğa şükür. Toyum kaldırılmadı. Keçir, ben bilmegendim ko. Orada iltimos. Sen ko pul topasın. Ben senge okşamakçıydım. Çünkü sen mi şunu, ben senge okşamakçıydım. Baht pul demez. Hatırcamlik pul demez. Adanın kanaka hakisar, mihnatkeş adamlar.
tiriling go'rga tiqding ko'lar. Borib o'shalardan kechirim so'r. Ketsam bo'ladimi? Borishingiz mumkin. Hukmni sud qaroridan keyin bilib olasiz. Olib chiqing. Xo'sh, namoyish etilayotgan voqea haqida qanday fikrdasiz? Hayotda shunday voqeaga shaxsan guvoh bo'lganmisiz? Balki boshqa aytib berishga arziydigan voqealaringiz bordir. Shunday bo'lsa, bizga murojaat qiling. Aman bo'linglar.